Assalomu alaykum qadrdonlar. Demak, bugun 7-aprel 2024-yil tushgan milliy sertifikat savollarini ko'rib chiqamiz. Birinchi savol. Tezligi 6 metr taqsim sekund bo'lgan jism 2 sekund davomida qanday masofani bosib o'tadi? S teng v ko'paytirib t 6 ko'paytirib 2 teng 12 metr. Javob A. Ikkinchisi. 25 gram massali jismga ta'sir etuvchi og'irlik kuchini toping. P teng mj 0,1025 dan ko'paytirsak 0,125 newtonga teng. Javob A. Uchinchi savol. Rasmda A va B jismlar berilgan. B jismga 4 sekund davomida 84 metr yo'l bosib o'tgan bo'lsa, A jism 6 sekundda o'tgan yo'lni toping. B jism tezlanishini topamiz. Demak, A B ni topsak 3F taqsim 1/2 m ga 3 ga bo'lib o'rsak F taqsim 0,4 m 5 taqsim 2 m. Demak 5F taqsim 2 m ga teng ekan. 4 sekundda 84 metr yurgan bo'lsa, S teng AB T B ni kvadrati taqsim 2 teng 84 ga ekan. 5F taqsim 4 ko'paytiruv 16 teng 84 ga. 84 bilan 16 ni 4 bilan bu ketsa 4 qisqarsa 21. Demak, F taqsim m teng 21 taqsim 5 ga teng ekan. Ikkinchi jism, ya'ni birinchi jismligini ko'ramiz. A jismligini. A ni topsak 1/5 F taqsim m ga yoki 3F taqsim 2 m ga teng. S A ni topadigan bo'lsak, A T A ni kvadrati taqsim 2 ga teng. Bu degani 3F taqsim 4m ko'paytiruv 36 ga. Qisqarsa 9 27 ko'paytiruv 21 taqsim 5 ga teng ekan. Hisoblasak 27 ko'paytiruv 4/2. Javobimiz 5/4 108 113 4 metrga teng ekan. Javobimiz S. To'rtinchi misol. Kosmosda birin-ketin bir xil boshlang'ich tezlik bilan otilgan jismlarning nisbiy tezligi vaqt o'tishi bilan qanday o'zgaradi? O'zaro ta'sir kuchidan boshqa kuch mavjud emas. Demak, kosmosda birinchi jism v0 tezligi bilan otilganda qandaydir vaqtda tezligi v ga teng bo'ldi. Oradan t vaqt o'tgandan keyin orqasidan v0 tezligi bilan jism otildi. O'zaro ta'sir kuchidan boshqa kuch mavjud emas. Demak, orasida o'zaro ta'sir kuchi gravitatsiya kuchi bor. F gravitatsiya. Buni ham tortuvchi F gravitatsiya bor. Bir-biriga tortadi. Bizda F natijaviy teng har doim m a ga teng bo'ladi. Bu yerda natijaviy kuchimiz gamma m taqsim r kvadrat teng ma ga. A ni topadigan bo'lsak, gamma m taqsim r kvadratga teng ekan. Birinchisiz tepa tomonga v tezlik bilan otilgan bo'lsa, orqa tomonga f kuch bilan ta'sir qiladi. Ikkinchi jismimiz esa o'sha jism yo'nalishida harakatlanadi. Nisbiy tezlik topsak, v teng birinchisi v0 minus qandaydir t vaqt, oradagi vaqt. Ikkinchi jism uchun yozamiz. v2 teng v0 plus a tagi. Harakat yo'nalishi bir yo'nalishda bo'lganligi uchun nisbiy tezlik topadigan bo'lsak, v nisbiy teng v2 minus v1 ga. v0 plus at minus v0 plus at ga teng. Demak, v nisbiyimiz teng 2 ta at ga ekan. Bundan kelib chiqyaptiki, nisbiy tezligimiz tezlanishga to'g'ri proporsional ekan. Hop. Yoki buni yozishimiz mumkin. 2 gamma m t taqsim r kvadratga teng ekan.
vaqt o'tishi bilan nisbiy tezlik qanday o'zgaradi debdi. Bundan kelib chiqyaptiki, va nisbiy tezligimiz masofani kvadratiga teskari proporsional ekan. Hop, bundan kelib chiqadiki, vaqt o'tishi bilan masofa qisqaradi. Masofa qisqarish hisobiga tezlik ortadi, faqat tekis emas, notekis holatda. Demak, javobimiz notekis ortadi. D javob. 5-savol. Massasi 2 kg bo'lgan jism ishqalanish koeffitsiyenti 0,8 bo'lgan aravacha ustida turibdi. Agar aravacha 7,5 metr taqsim sekund tezlanish bilan harakatlansa, jismga ta'sir qiluvchi ishqalanish kuchini toping. Birinchi o'rinda jismning tinchlikdagi ishqalanishini topamiz. F tinchlikdagi teng mu mj ga teng ekan. Mu ning qiymati 0,8 ko'paytirib 2 ko'paytirib 10 teng 16 newtonga. Bu degani, agar tinchlikdagi ishqalanish kuchidan katta kuch beradigan bo'lsak, jism harakatlanadi va uni ishqalanish kuchi F sirpanish ishqalanish kuchi F tinchlikdagi kuchga teng bo'ladi. Agar tinchlikdagi ishqalanish kuchi ta'sir etuvchi kuchdan katta bo'ladigan bo'lsa, F sirpanish ishqalanish bu F kuchga teng bo'ladi. Mana shu narsa har doim o'rinli. Demak, ta'sir etuvchi kuch topamiz. F teng ma ga. Bu degani 15 newton. Bundan kelib chiqyaptiki, ta'sir etuvchi kuchimiz ishqalanish kuchidan, ya'ni tinchlikdagi ishqalanish kuchidan kichik ekan. Demak, bizda bu shart bajariladi. F sirpanish ishqalanish teng 15 newton. Javob B. 6-si. Tezlik 3 metr taqsim sekund bo'lgan jismning kinetik energiyasi 6 ga teng bo'lsa, uning impulsini toping. Hop. Y teng PV taqsim 2. Pni topsak, 2 ta Y taqsim V ga. 2 ko'paytirib 6 taqsim 3 teng. Hop. 4 ga teng ekan. 4 kilogramm metr taqsim sekund. Javob B. Rasmdagi bloklar sistemasining har bir blok massasi m ga teng bo'lsa, kuchni toping. Hop, F kuchni toping deyilgan. Demak, har bitta blokning massasi m ga teng ekan. Bu blokning massasi m ga teng bo'lsa, tepa tomon taranglik, bunga ham taranglik ta'sir qiladi. Birinchisi, ikkita taranglik teng 3mj ga. Bundan taranglik topsak, 3mj taqsim 2 ga teng ekan. Endi ikkinchi qiladigan ishimiz. Bunga F kuch ta'sir qilsa, bunga ham F kuch ta'sir qiladi degan. Bunda ikkita F teng, massasi m ga teng. mj plus t ga. F teng mj plus mj taqsim 2 dan 3 ta. Buni 2 ga bo'lsak, 5mj taqsim 4 ga teng ekan. Demak, F kuchimiz 5mj taqsim 4. Javobimiz B javob. 8-savol. Suv sirtidan 80 metr chuqurlikda suzib yurgan suvosti kemasi tirqishidan qanday tezlikda suv kiradi? V teng ildizi 2G H 20 ko'paytirib 80 1600. Bu 40 metr taqsim sekundga teng ekan. Javobimiz C. 9-savol. Matematik magnitning birinchi marta J taqsim 4 tezlanish bilan tekis tezlanish bilan ko'tarilgandagi tebranish T1, pastki J taqsim 5 tezlanish bilan tekis tezlanishdan tushgandagi tebranish T2 ga teng. T1 taqsim T2 ni toping. T1imiz 2pi ildizi L taqsim J plus J taqsim 4 ga teng. T2 2pi ildizi L taqsim J minus J taqsim 5 ga teng. Nisbat olsak, T1 taqsim T2 teng. Hop. Ildiz ostida 4J taqsim 5 u. Hop. 5J taqsim 4 ga teng ekan. Bundan 16 taqsim 25, 4 taqsim 5 ga teng ekan. Javob B.
Agar masal jismning quvvati n teng alfa qonuniyati bo'yicha chizig'ili olsa, jismning oniy tezligini toping. Demak, quvvatdan vaqt bo'yicha olingan birinchi integralimiz bizda bajarilgan ishga teng. Ishimiz bu yerda mv kvadrat taqsim 2 ga teng. Hisoblaymiz. Alfa t 0 t dt teng mv kvadrat taqsim 2 ga. Alfa t kvadrat taqsim 2 0 t mv kvadrat taqsim 2 ga teng. Demak, alfa t kvadrat taqsim 2 teng mv kvadrat taqsim 2 ga va ni topadigan bo'lsak, ildizi alfa taqsim m t ga teng. Javobimiz A javob. Birinchisi. Gidravlik pressda birinchi porshin 40 Newton ta'sirida 4 cm taqsim sekund tezligi bilan pastlamoqda. Ikkinchi porshin 0.5 mm taqsim sekund tezligi bilan tekis ko'tarilsa, unga qo'yilgan kuchni toping. Hop, gidravlik press F1 taqsim S1 teng F2 taqsim S2 ga teng. V1 teng V2 ga, S1 H1 teng S2 H2 ga yoki S1 V1 teng S2 V2 ta'si ham bor. T'ni qisqartirib yuborsak, S1 V1 teng S2 V2 ga. Bundan F1 taqsim F2 miz S1 taqsim S2 ga teng ekan. S1 taqsim S2 miz teng bo'ldi V2 taqsim V1 ga. Tenglaversak, F1 taqsim F2 teng V2 taqsim V1 ga. O'rniga qo'yamiz. 40 taqsim F2 teng V2 o'rniga 0.5 mm taqsim sekund 0.05 cm da 4 ga teng ekan. F2 ni topsak 160 taqsim 0.05 ga. 160 2 taqsim 5 qisqartirsak 32. Javob 3200 Newton. D javob. 12. Gaz adiabatik kengayib. Adiabatik kengayish degani termodinamikaning birinchi qonuniga ko'ra Q teng delta U plus A. Adiabatik kengayishda tashqi muhitdan issiqlik olmaydi. Shuning hisobiga 0 teng delta U plus A ga teng yoki delta U imiz teng bo'ladi minus A ga. Demak, gaz adiabatik kengayib 24 kilojoule ish bajargan bo'lsa, uning ichki energiyasi qanday o'zgaradi? Demak, gaz ish bajaradigan bo'lsa, ichki energiya shunchaga kamayishi kerak. Demak, delta U imiz teng minus 24 kilojoule bo'ladi. Javob 24 kilojoule ga kamayadi. A. 13. Hajmi 60 metr kub, xonadagi harorati 17 gradus va havoning nisbiy namligi 60% ga teng. Xonadagi suv bug'i massasini toping. 17 gradus biz haroratdagi to'yingan suv bug'i zichligi 15.4 gram taqsim metr kubga teng. Demak, 17 gradusdagi suv bug'i zichligini topamiz. Rho taqsim Rho0 ko'paytiruv 100%. Bundan Rho'ni topadigan bo'lsak, epsilon Rho0 taqsim 100 ga teng. 60 ko'paytiruv 15.4 taqsim 100 ga yoki 0.6 ko'paytiruv 15.4. 6 kere 4 24 2 yotta 6 kere 5 30 32 3 9. Demak, 9.24 gram taqsim metr kubga teng ekan. Suv bug'i massasini toping desa, demak m teng Rho va 60 ko'paytirib 9.24. Hop. 554 gramga teng.
Javob B. Teng miqdordagi, demak, nu1, nu2 teng nuga. Azot va kislorod gazlari ballonga qamaldi. Agar azot gazini bosimi P ga teng bo'lsa, ballondagi umumiy bosim toping. P azotimiz P ga teng bo'lsa, P kislorodimiz bu ham P ga teng bo'ladi. P umumiy topsak, P azot plus P kislorod ikkita P ga teng bo'ladi. Javob B. 15-si. Normal sharoitda havo kislorod gazlari zichligi ρ1 va ρ2 ga teng bo'lib va havoni molyar massasi mu ga teng bo'lsa, kislorodning molyar massasini toping. Demak, P va teng m taqsim mu. Hop, havo uchun yozsak, R T ga P va m taqsim mu 1 deylikda R T ga. Buni M1 va 1 MU hop M1 va 1 qilsak. Nisbat to'g'irsak yoki soddalashtirib P teng ρ 1 taqsim mu R T P teng ρ2 taqsim mu 1 R T desak. Nisbat olamiz. ρ1 mu 1 teng mu ρ2 teng 1 ga. Mu 1 ni topsak, ρ2 taqsim ρ1 mu ga teng ekan. Javob B javob. 16-si. A va S nuqtalari orasidagi potensiallar farqi 90 voltga teng ekan. A va S fi A fi S. Bu yerda fi B bo'lsa. Demak, fi A minus fi S teng I ko'paytiruv R umumiy 8/7 ga. B va S orasidagi potensiallar farqini toping. Fi B minus fi S teng I ko'paytiruv 7 ga. Bu 90 ga teng ekan. Nisbat olsak, 90 taqsim fi B minus fi S teng 15 I taqsim 7 qisqarsa fi B minus fi S teng 42 voltga. Javob D. 17-si. Qarshiliklari mos ravishda 5 va 15 million bo'lgan ampermetrlar maksimal o'lchash chegarasi bir xil. Demak, U1 da topamiz. I R1 ga. Bu degani 45 millivolt kuchlanishga ishlaydi. U2 ni topsak, IR2 ga 9 ko'paytiruv 15 135 voltga teng ekan. Ampermetrlarning maksimal o'lchash chegarasi bir xil 9 amperga teng. Bu ampermetrlar parallellansa maksimal qanday tok kuchini o'lchaydi? Demak, parallellasak ampermetr o'raylik shuni. A1 A2. Ikkalasiga ta'sir qiluvchi kuchlanishlar bir xil bo'lishi kerak va bularning kichigi bo'lishi kerak. Sababi bittasi 45 millivoltga, ikkinchisi 15 135 millivoltga ishlaydi. Agar bunga 135 millivolt beradigan bo'lsak, birinchi ampermetr ishlamaydi, faqat ikkinchi ampermetrda o'zi ishlaydi. 60 bersak ham ikkinchisi ishlaydi, birinchisi ishlamaydi. Birinchisiga maksimal holatda 45 millivolt kuchlanish bera olamiz. Demak, ikkalasiga ham 45 dan beramiz va parallellanganda kuchlanish bir xil bo'ladi. Eng topsak 45 taqsim umumiy qarshiligimiz 5 ko'paytiruv 15 taqsim 20. 60 taqsim 5 teng 12 ga.
Javob B. Bu yerda ham millivolt bo'lishi kerak. O'sha oldida millilar qisqarib ketadi. 18. Rasmda L uzunligidagi quvurga bir xil ishorali zaryadlar joylashtirilgan. Agar uchinchi zaryad muvozanatda turgan bo'lsa, L1 uzunligini toping debdi. Demak, uchinchi zaryadga muvozanatda turgan bo'lsa, L1 ni toping debdi. Qo'y ikki zaryadga ta'sir qiluvchi kuchlarni topamiz. Birinchisi tortadi deylik F1 bilan, ikkinchisi ham tortadi F2 kuch bilan. Kulon kuchlarini tenglaymiz. K Q1 Q2 taqsim L1 teng K Q3 Q2 taqsim L minus L1 kvadrat. Q2 qisqartirsak, demak Q1 taqsim L1 kvadrat Q3 taqsim L minus L1 ni kvadrati. Demak L minus L1 taqsim L1 ni kvadrati teng Q3 taqsim Q1 ga kvadrat tashqarida. Demak L taqsim L1 minus 1 ildiz ostida Q3 taqsim Q1 ga teng ekan. Bundan L taqsim L1 imiz teng ildiz ostida Q3 plus ildizda Q1 taqsim ildizda Q1 ga teng. L1 topsak, ildizda Q1 taqsim Q1 plus Q3 L ga teng. Javobimiz shunga teng ekan. Demak, bu yerda hammasi Q1 Q2 berilgan ekan. Rasmda L uzunligidagi quvurga bir xil ishorali zaryadlar joylashtirilgan. Agar uchinchi zaryad muvozanatda turgan bo'lsa, L1 ni toping. Hozir chizmada xato ketgan. Buni Q2 deymiz, buni Q3 deymiz. O'sha holatda bizga Q3 o'rniga Q2 qo'yishimiz kerak. Javobimiz A javob. 19-savol. Bo'shliqda elektromagnit to'lqin tarqalmoqda. Agar elektromaydon kuchlanganligi 600 volt taqsim metr bo'lsa, elektromaydon oqim zichligini toping. Demak, elektromaydon oqim zichligi omega elektr teng epsilon 0 epsilon e kvadrat taqsim 2 ga teng. 8,85 ko'paytirib 10 minus 12-si ko'paytirib bo'shliq deyilgan 1 ga teng. Yo'yimiz 36 ko'paytirib 10 4-si taqsim 2. Demak 18 ko'paytirib 8,85 ko'paytirib 10 minus 8-si e teng omega elektr ga teng. Demak 18 ko'paytirib 8,85 ko'paytirib 10 minus 8 ko'paytirib 3 ko'paytirib 10 8 qisqarsa 54 ko'paytirib 8,85 ga ko'paytirsak taxribiy 477,9 chiqar ekan. Bu 478 taqsim metr kvadratga teng. Javobimiz A javob. 20. Elektromaydon kuchlanganligi 40 volt taqsim metr bo'lgan maydonda zaryadga F teng 1600 nanonewton kuch ta'sir etsa, shu zaryad miqdorini toping. Y teng F taqsim Q ga teng. Q ni topsak, F ni Y ga bo'lishimiz kerak. Javob nano ekan, nano bo'yicha qolaveradi. Demak 40 nanokulon. Javobda 21-si.
Zaryadlar orasidagi masofa 12 santimetrga orttirilganda ular orasidagi ta'sir kuchi 9 marta kamaydi. Shu zaryadlar orasidagi dastlabki masofani toping. F1'imiz K Q1 Q2 taqsim x kvadrat. F2'miz K Q1 Q2 taqsim x plus 12 ni kvadrat. Nisbat olsak 9 x plus 12 taqsim x ni kvadrati. 3 teng x plus 12 taqsim x ga 3x teng x plus 12 ga. X teng 6 santimetr. Javob A. 22-chi masala. Rasmdan foydalangan holda A nuqtadagi umumiy magnit mayda induksiya vektorini S nuqtadagi umumiy magnit mayda induksiya vektoriga nisbatan toping. Demak, A taqsim BS so'ralyapti ekan bizda. Hop, 3 ta to'g'ri o'tkazish berilgan ekan. Bularda hosil qilgan induksiyasini topamiz. Demak, tok ichkariga kiryapti ekan bunda. Ichkariga kiruvchi bo'ladigan bo'lsa, o'ng qo'l parma qoidasiga ko'ra ikki induksiyasi pastga ekan. Bunisini topadigan bo'lsak, bu bizga chiquvchi, bu ham pastga ekan B2'miz. Hop, buni topsak, demak, B3'imiz yuqoriga ekan. Hop, endi bu nuqtaga nisbatan topsak, pastga B1'imiz B2'miz yuqoriga, B3'imiz ham yuqoriga. Demak, A nuqtayu B nuqta desak, S nuqta desak, A nuqta uchun topamiz. BA teng B1 plus B2 plus minus bo'ladi, minus B3 ga. Demak, BA'miz teng B1'imiz mu0 ikkita I taqsim oradagi masofa 3 ta katta teng ekan 2pi3a ga plus mu0 I taqsim 2pi3a ga teng ekan. Minus mu0 I taqsim 2pi oradagi kattagimiz 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ga teng ekan. 9 ta ga. Demak, BA'miz teng. Hop, bu narsani umumiy B deb olsak, izoh yozib ketaylik. mu0 I taqsim 2pi9a deganimizni B ga tengladik. Demak, birinchisi BA'miz degani 6B plus 3B minus B. 8 B ga teng ekan. Endi B sani topamiz. B sayimiz teng. B2 bilan B3 ni yig'inni qilamiz, B1 da ayirma qilamiz. mu0 I taqsim 2pi3a plus mu0 I taqsim 2pi3a minus mu0 ikkita I taqsim 2pi9a. Boyagidek B teng 3ta B plus 3ta B minus 2ta B. Demak, bu 4ta B ga teng ekan. Bizdan B taqsim B so'ralyapti. B A taqsim B sayimiz teng 8B taqsim 4ta B ga teng ekan. Bu degani 2. Javob A. 23-chi masala. Metall o'tkazgichning -20 va 20 gradus haroratdagi qarshiliklari mos ravishda 11,2 va 13
ohmga teng. Shu o'tkazgichni 300 gradus temperaturada qarshiligini toping. R1 teng R0 1 minus alfa T1. R2 teng R0 1 plus alfa T2 ga teng. Nisbat olsak 11,2 taqsim 12 teng 1 minus 20 alfa 1 plus 20 alfa. Hisoblasak 10 ga ko'paytirib bo'lib yuborsak 112 taqsim 120 teng 1 minus 20 alfa taqsim 1 plus 20 alfaga. Hop 112 8 ga bo'ladigan bo'lsak 14 120 8 ga bo'lsak 15 1 minus 20 ta alfa 1 plus 20 ta alfa ko'paytiramiz. 14 plus 280 alfa 15 minus 300 alfa. Demak 580 alfa teng 1 ga, alfa teng 1 taqsim 580 ga. Hop. R2 teng R0 1 plus alfa T2. R3 teng R0 1 plus alfa T3. Nisbat olamiz. 12 taqsim R3 teng 1 plus alfa o'rniga 1 taqsim 580 ko'paytirib 20 1 plus 1 taqsim 580 ko'paytirib 300. Hisoblasak 1 plus 1 taqsim 29 1 plus 30 taqsim 58. Demak 12 taqsim R3 teng 30 taqsim 29 58 taqsim 88 taqsim 58 ga. Qisqartirsak 2 30 taqsim 44 ga. R3'imiz shunda teng bo'ladi. 12 ko'paytirib 44 taqsim 30. Bu degani 0,4 ko'paytirib 44 ga. Bu 17,6 ohmga teng degani. Javob A. Magnit oqimi birligini toping. Magnit oqimi birligi V1. A javob. Bir xil uzunlikdagi simdan kvadrat va halqa yasaldi va bir xil tok oqizildi. Agar ular bir jinsli magnit maydoniga kiritilsa, halqani maksimal aylantiruvchi momenti M1 kvadratniki M2 ga teng bo'lsa, bu momentlar nisbatini toping. Demak, M1 teng B I S1 ga, M2 teng B I S2 ga teng bo'ldi. Birinchisi hop, halqani yuzasini topsak, uzunliklar bir xil ekan. L teng 2pi R ga. Bundan R ni topsak, L taqsim 2pi ga. Bu halqa uchun. Kvadrat uchun L teng 4 ta A ga, A teng L taqsim 4 ga. Nisbat olsak M1 taqsim M2 teng pi R kvadrat taqsim A kvadratga. Pi ko'paytirib L kvadrat taqsim 4pi kvadrat taqsim L kvadrat taqsim 4 ga. Yo'g'lashib 4 ni kvadrati bo'ladi. Demak L kvadrat taqsim 4pi L kvadrat taqsim 16. L kvadratni qisqarsa 16 taqsim 4pi ga, bu degani 4 taqsim pi ga teng ekan. Javob A. 26-savol. Optik kuchi, demak, -6 dioptriya ekan.
bo'lgan ko'zoynak taqadigan bolaning eng yaxshi ko'rish masofasini toping. Demak, -6 teng 1 taqsim 0,25 plus 1 taqsim f to'rtga teng ekan. Hop, f ni topsak 1 taqsim 10 teng 10 santimetrga. Javob B. Fokus masofasi 18 cm bo'lgan yig'uvchi linzada 4 marta kattalashgan to'g'ri tasvir hosil bo'ldi. Linzadan buyumgacha bo'lgan masofani toping. Demak, to'g'ri tasvir deyilgan. To'g'ri tasvir hosil bo'lish uchun tasvir mavhum bo'lishi kerak. Kattalashtirishimiz f taqsim d bu 4 ga teng ekan. Bundan f'imiz 4 ta d ekan. Fokus masofasi 18 cm ekan. So'ralgan narsa linzadan buyumgacha bo'lgan masofani toping. D ni so'rayapti. 1 taqsim 18 teng 1 taqsim d minus 1 taqsim f. 1 taqsim 18 teng 1 taqsim d minus 1 taqsim 4 d 3 taqsim 4 d ga teng. D ni topsak 54 taqsim 4 13,5 degani. Javob D. 28-savol. Jadvaldan foydalanib so'roq o'rnidagi maksimal kinetik energiyani toping. Demak, H lambda taqsim nu S teng A plus 5 ga. H lambda taqsim 2 ta S teng A plus 12 ga. Ayirvorsak, tepadan pastga ayirsak H lambda taqsim 2 ta S teng minus 7 ga. Bundan H lambda taqsim S imiz minus 14 ga teng ekan. A ni topsak minus 19 ga teng ekan. H lambda taqsim 3 ta S A plus Y ga. Y ni topsak H lambda taqsim 3 S minus A ga. H lambda taqsim S imiz 14 ga teng bo'ldi. 14 taqsim 3 plus 19. Demak, 28-masala. Jadvaldan foydalanib so'roq o'rnidagi maksimal kinetik energiyani toping. H nu teng A chiqish plus Y kinetik. H taqsim lambda teng A chiqish plus 5 desak birinchi holat uchun. Ikkinchisi H taqsim lambda 2 bu 2 ta bo'ladi. A chiqish plus 12 ga. Ayirvorsak H taqsim lambda minusdan minus 7 ga yoki H taqsim lambda bu 7 ga teng ekan. Bundan chiqish ishini topadigan bo'lsak A chiqish teng 7 minus 5 2 ga teng ekan. H taqsim lambda 3 teng A chiqish plus Y kinetikka. Hop, 3 ko'paytirib 7 minus 2 bu 19 ga teng ekan. Javob B. 29-savol. To'lqin uzunligi lambda bo'lgan fazalar farqi 4 pi taqsim 5 bo'lgan to'lqinli yo'llar farqini toping. Delta L teng 2 pi delta hop delta phi teng 2 pi delta L taqsim lambda. Delta L teng delta phi lambda taqsim 2 pi ga. 4 pi taqsim 5 ko'paytirib lambda taqsim 2 pi. Demak, 2 lambda taqsim 5 bu 0,4 lambda teng ekan. Javob A.
30 savol. Quvvati 150 Watt bo'lgan lampa nurlanayotganda o'rtacha to'lqin uzunligi demak. Quvvati 150 Watt. O'rtacha to'lqin uzunligi 2,2 mikrometr. Lampadan fotonlar necha sekundda ajraladi? N teng 2,5 ko'paytirib 10 24-si. Vaqtni topishimiz kerak. Demak, foton energiyasi bizda h nu ga teng. N ta foton chiqadigan bo'lsa, bu p ko'paytirib t quvvat bilan n ko'paytirib h s taqsim lambda teng p ko'paytirib t ga t'ni topsak n h s taqsim lambda p ga teng. Shu ifodadan t'ni topamiz. Demak, t teng 2,5 ko'paytirib 10 24-si ko'paytirib 6,6 ko'paytirib 10 minus 34 son qiymati 3 ko'paytirib 10 8 taqsim 2,2 ko'paytirib 10 minus 6-si bani qiymati 1,5 ko'paytirib 10 2-si desak qisqarsa 3 ga qisqarsa 0,5 bu bilan qisqarsa 5 demak qolyapti. Yuqorida 5 3 15 qolyapti. Ko'paytirib 10 24 27 8 qo'shsak hop 27 ga 8 35 bitta hop bu 3 daraja emas ekan. 24 32 6 ni qo'shsak 38 36 ikkinchi darajasi ekan. Demak 1500 sekund. Javob A. 31-savol. Atomda elektronning orbita radiusi 9 marta kamaysa, uning tezligi qanday o'zgaradi? Bilamizki, v natijaviy teng v1 taqsim n ga. R n-inchi sathdagi radiusi n kvadrat r1 ga teng. Bundan v n-inchi sathdagi tezligi n marta kichik bo'ladi. N-inchi sathdagi radiusi n kvadrat marta. Birinchi qiladigan ishimiz r2 taqsim masalan n deylik, ikkimiz rn teng r1 taqsim 9. Bundan n ni topsak 3 degani. Kamaydi deyilganligi uchun. Ikkinchisi hop y proporsional 1 taqsim n ga sath kamayganligi uchun tezlik ortadi degani. Bundan v n orqaga qaytdi degani. V n degan 3 ga. Javob 3 marta ortadi. Va javob. Radioaktiv preparatning atomlar soni T0 vaqtda 2 marta kamaysa, 3T0 vaqtda necha marta kamayadi? Demak, n teng n0 2 ni minus t taqsim t-inchisi. n0 taqsim 2 teng n0 2 ni minus t0 taqsim t-si. Qisqarsa 2 ni minus 1 2 ni minus t0 taqsim t-si. Bundan t0'imiz teng t ga. Ikkinchi ishimiz n teng n0 2 ni minus 3t0 taqsim t-inchisi teng n0 2 ni minus 3-si. Bu degani n0 taqsim 8. 8 marta kamayadi. Javob D. 33-35 savollar. Raketa 2J tezlanish bilan 4 sekund harakat qilib dvigatelni o'chirdi. Raketani 6 sekunddan keyingi tezligini toping. Demak, jism boshlang'ich holatda 4 sekundda erishgan tezligini topamiz. V1 teng V0 tezlanuvchan harakat qildi. A deganimiz 2J ga teng degani. Demak, 0 plus 2J ko'paytirib 4 teng 8J ga. Dvigatel o'chgandan keyin yuqoriga sekinlanuvchan harakat qiladi. V2 ni topadigan bo'lsak, 2 sekund davomida harakatlangan 8J minus 2J ga. Demak, 6J ga. Javobimiz 60 metr taqsim sekund.
33 ga A javob. 34-si. Raketani 6 sekunddan keyingi, raketani dastlabki 6 sekundda bosib o'tgan yo'lini toping. Raketa boshlang'ich holatda tezlanuvchan harakat qilgan, unda bosib o'tgan yo'lini topishimiz uchun h1 teng at1 kvadrat taqsim 2. h1 teng a ni o'rniga 2j ko'paytiruv 16 taqsim 2. Javob 160 metr. Undan keyin 8j tezlik boshlang'ich tezlik bilan 2 sekund harakatlangan. h2 ni topsak 80 ko'paytiruv 2 minus 5 ko'paytiruv 4. 160 160 dan 20 ni ayirsak 140. Umumiy bosib o'tilgan masofamiz h1 plus h2 ga bu 300 metrga teng. Demak, javobimiz 300 metr S javob ekan. 35-si. Raketani umumiy uchish vaqtini taqribiy hisoblang. Demak, boshlang'ich holatda 4 sekund yuqoriga tezlanuvchan harakat qilgan, undan keyin masalan tekislikda harakatlanishni boshladi. 4 sekund harakatlandida, shu yerdagi tezligi 80 ga teng bo'ldi. Demak, yuqoriga harakatlanish vaqti bizda 8 sekundga ketdi. Bundan kelib chiqadiki, T ko'tarilish vaqti 12 sekund ekan. Endi tushish vaqtini topamiz. Demak, tushish vaqtini topishimiz uchun jismning umumiy ko'tarilish balandligini topamiz. H teng boshlang'ich holatda 4 sekundda bosib o'tgan yo'li 160 ga teng bo'lganda, qo'shilgan 80 bilan qancha balandlikka ko'tarila oladi? 80 tezlik bilan otilsa 6400 taqsim 20 hisoblasak 320 480 metr ekan. T tushish vaqtini topsak 2 ko'paytiruv 480 taqsim 10 teng ildizi 96 ga. Bu taqribiy 10 ga teng. Shu holatda T uchish vaqti bizda 12 plus 10 teng 22 sekundga teng ekan. Javobimiz E javob. 36-savol. Shamolning tezligi 12 metr taqsim sekund bo'lganda yomg'ir tomchisi gorizont bilan 45 gradus hosil qiladi. Shamol bo'lmaganda tomchi tezligi qanday bo'ladi? Demak, gorizont bilan shamol tezligi 12 metr taqsim sekund bo'lganda tomchini gorizont bilan hisob. Demak, tomchi vertikalga va tezlik bilan harakatlanyapti. Gorizontal holatda va shamol esish natijasida tomchining yo'nalishi shu yo'nalishda bo'ladi. Va nisbiy. Demak, bu burchagimiz 45 gradusga teng bo'lsa, shamolning tezligi bizda 12 ga teng ekan. Tangens alfa teng va tomchi taqsim va shamol tangens 45 gradusda 1 ga tengligidan va tomchi teng va shamol. Bundan 12 ligi kelib chiqadi. Biz agar yomg'ir tomchisi gorizont bilan 30 gradus burchak hosil qilsa, shamol tezligini toping. Demak, tomchi shu holatda harakatlanyapti ekan. Va nisbiy bu yerda tomchining o'zini vertikal tezligi bor, 12 ga teng. Bu yerda shamol tezligi bor ekan. Gorizont bilan 30 gradus burchak tashkil qilyapti. Tangens 30 gradus teng va tomchi taqsim va shamol. Va shamolni topsak va tomchi taqsim tangens 30 gradus ekan. Tomchining tezligi 12, tangens 30 gradusda 1 taqsim ildizda 3 ga teng. Demak, 12 ildizda 3 ga teng ekan. Javobimiz 12 ildizda 3. 37-si. Bikrligi 1000 newton taqsim metr bo'lgan 75 ta prujina ketma-ket ulandi va devorga mahkamlandi. Umumiy bikrligi toping. Demak, K umumiy teng K taqsim N ga. Bu degani 1000 taqsim 75, 25 ga bo'lsak 40 taqsim 3 ga teng ekan. Javob 40 taqsim 3. Bir uchiga 80 newton kuch ta'sir etsa, umumiy uzayish qanday bo'ladi?
delta L teng 80 taqsim 40 taqsim 3 hisoblasak 6 metr. Javob 6. Demak, jism A nuqtada tekislikdan uzilish uchun bu yerdagi kuchimiz bu burchagimiz alfaga teng bo'lsa, pastga og'irlik kuchi bor. Bu yerda og'irlik kuchining proyeksiyasi bor. Demak, og'irlik kuchining proyeksiyasi bu yerda markazdan qochma kuchga teng bo'lishi kerak. Og'irlik kuchining proyeksiyasini topsak, P shtrix desak, kosinus alfa teng P taqsim P shtrixga. P ni topadigan bo'lsak, demak, jism A nuqtada tekislikdan uzilish uchun A nuqtadagi markazdan qochma kuch bu yerdagi og'irlik kuchini proyeksiyasiga teng bo'lishi kerak. Og'irlik kuchining proyeksiyasini topadigan bo'lsak, perpendikulyar qilsak alfa hop px deylik. Kosinus alfa teng px taqsim p ga teng. Px topadigan bo'lsak, p kosinus alfaga teng. Demak, p kosinus alfamiz teng m v kvadrat taqsim 2 ga, ya'ni v deganimiz A nuqtadagi tezligimiz. Shunga teng bo'lsa, r ga teng bo'lsa, jism uziladi. Bu yerda kosinus alfani topadigan bo'lsak, hop kosinus alfamiz teng bo'lib qoladi h minus r taqsim r ga. O'rniga qo'yib yuboramiz. Shu yerda mj h minus r taqsim r m v kvadrat taqsim r ga. Massa qisqardi, radius qisqardi. V kvadratimiz teng bo'lib qoldi j h minus r ga. Demak, hisoblaymiz. V teng ildizda j h minus r ga. Hop, endi demak, energiya saqlanish qonuniga ko'ra mv 0 kvadrat taqsim 2 teng mv kvadrat taqsim 2 plus mj h ga teng. Bundan v 0 kvadratimiz teng v kvadrat plus 2j h ga. V 0 ni topsak, ildiz ostida hop v kvadrat o'rniga j h minus j r plus 2j h ga hisoblasak 3j h minus j r ga, yoki j ni chiqarib yuborsak, ildizda j chiqsa 3ta h minus r ga. Demak, javobimiz boshlang'ich tezligi ildiz ostida j yu 3h minus r ga teng ekan. A nuqtadagi tezlanishni toping. A nuqtadagi tezlanishni topsak, v kvadrat taqsim r ga teng. V kvadratimiz j h minus r taqsim r ga teng. Demak, javobimiz j h minus r taqsim r ga teng ekan. A'siga. 39-si. Argon gazi molekulalari tezligi 100 dan 200 gacha oshirildi. Gaz molekulasining boshlang'ich haroratini toping. Demak, V1 teng ildiz ostida 3 RT1 taqsim mu ekanligidan T1 ni topsak, mu V1 kvadrat taqsim 3 r ga teng. T1imiz argonda molar massasi 40 ko'paytirib 10 minus 3-si 10 ni 4-si taqsim 3 ko'paytirib 8.31 40 taqsim 25. Demak, T1 teng 8 taqsim 5 1.6 kelvinga teng. Javob 1.6. Har bir gaz molekulasining kinetik energiyasi qanchaga o'zgaradi? O'zgaradi.
Demak, boshlang'ich temperatura 1,6 bo'lsa, temperatura tezlik 2 marta ortish hisobiga temperatura 4 marta ortadi. Demak, T2 ni topadigan bo'lsak, 4 ga ko'paytirsak 6,4 kelvinga teng. Ichki energiya o'zgarishi delta U teng 3/2 nu RT yoki M0 taqsim mu RT ga teng. M0 ni topadigan bo'lsak, bizda bu mu taqsim n Avogadroga teng. O'rniga qo'ysak, delta U teng 3/2 KT ga tengligi kelib chiqadi. Delta T ga hisoblasak, 3/2 ko'paytirib 1,38 ko'paytirib 10 ni minus 23 ko'paytirib delta T'miz 6,4 dan 1 ni ayirsak 4,8 qisqartirsak 2,4 bu degani 7,2 ko'paytirib 1,38 ko'paytirib 10 ni minus 23-si. Hop, 7,2 ni 1,38 ga ko'paytirsak taxribiy 10 degani, bu degani 10 ni minus 22-si degani. Javob 10 ni minus 22 darajasi. 1 kilovat soat elektr energiyasi 300 so'm, normal sharoitda 1 metr kvadrat metr kub. Tabiiy gaz narxi 400 so'm bo'lsa, 1 megajoul elektr energiya narxi qancha? 1 kilovat soat elektr energiyamiz qancha bo'lishini hisoblaymiz. 1 kilo deganimiz 1000, soat deganimiz 3600. 1000 ko'paytiruv 3600 joulga teng ekan. Bu 3,6 mega joul degani. 1 mega joulimiz 300 so'm tursa, 3,6 mega joulimiz 3,6 mega joulimiz 300 so'm turadigan bo'lsa, 1 mega joul topishimiz kerak. Hisoblasak 300 bo'lib 3,6 3 ga bo'lib o'rsak 100 taqsim 1,2 taqriban hisoblasak 83,3 so'm bo'ladi. Demak, 83,3 so'mga 1 megajoul gaz narxi qancha? Demak, quvimiz teng bo'ladi qm ga. Hop, massani hisoblashimiz uchun Mendeleyev Klaperon tenglamasidan P0 va U RT0 desak, taxribiy hisoblaganimizda bu quv tabiiy gaz uchun 44 ko'paytirib 10 ni 6-si. Hop, bosimimiz 10 ni 5-si, 22,4 ko'paytirib 10 ni minus 3. Tabiiy gaz metan SH4 16 ko'paytirib 10 ni minus 3-si taqsim 8,31 ko'paytirib 273. Hisob kitob qilsak, bizda 31 mega joul chiqadi. Demak, 31 mega joul energiyamiz 400 so'm bo'lsa, 31 mega joul energiyamiz 400 so'm bo'lsa, 1 mega joulimiz x ga teng. X topadigan bo'lsak, 400 taqsim 31 taqribiy bitta 31 90 ichida 3 ta. Bu degan 13 so'm. 41-savol. Akkumulyatorning yukasi 600 volt va zaryadi 450 kilokulonga teng bo'lsa, tok kuchi 20 amper bo'lsa, akkumulyator qancha vaqt ishlaydi? Demak, vaqtni topishimiz kerak. T teng Q taqsim E ga teng. Qni topsak 45 ko'paytirib 10 ni 4-si taqsim 20. Bu degani hisoblasak. Hop, 22 yarim 22500 sekund. Ga bo'lib o'rsak minutda chiqadi. 3600 ga bo'lsak soatda chiqadi. Demak, 22500 bo'lingan 3000
600. 225 taqsim 36. 9 ga bo'lib yuborsak 25 taqsim 4. 6,25 soat degan. Javob 6,25. Basa, akkumulyatorda to'planadigan maksimal energiya kilovat soatda topish kerak ekan. Demak, energiyamiz bajarilgan ishga teng, bu Q epsilonga teng. Demak, 450 ko'paytirib 10 ni 3 ko'paytirib 600. Bu degani 45 da 6 ga ko'paytirsak 270, 27 ko'paytirib 10 ni 7-si joulga teng. Buni kilovat soatga o'tkazsak, hop, 270 bo'lib 3,6 kilovat soatga teng. Bu degani 75 kilovat soat. Javob 75. 42-si. Sig'imlari bir xil sadadan bo'lgan kondensator U va 3U kuchlanishgacha zaryadlangan. Agar ular qutblari teskari holda ulansa, natijaviy kuchlanishni toping. Demak, birinchi kondensatorimiz U kuchlanish qo'llangan bo'lsa, undagi zaryadimiz U S ga teng. Ikkinchi kondensatorimiz 3U ulanadigan bo'lsa, undagi zaryadimiz 3U S ga teng bo'ladi. Umumiy sig'im topamiz. Umumiyimiz S1 plus S2 teng 2 ta S ga. Umumiy zaryad topadigan bo'lsak, Q umumiyimiz Q1 plus Q2 ga. Bu 4 ta OS ga teng. Umumiy zaryad topsak, Q umumiy teng Q2 minus Q1 ga. Bu 2 ta OS ga teng. Natijaviy kuchlanish U ni topadigan bo'lsak, Q taqsim S degani. Demak, 2 ta OS taqsim 2S qisqarib ketsa U ga teng bo'ladi. Javobimiz U ga teng. Ajralib chiqqan issiqlik miqdorini toping. Ajralib chiqqan issiqlik miqdori W1 teng SU kvadrat taqsim 2. W2 imiz S 3 ta U ni kvadrat taqsim 2. Demak, 9 ta U kvadrat S taqsim 2 ga teng. Hop, umumiysini topadigan bo'lsak, bizda U teng W1 plus W2 minus W shtrix. Demak, ikkitasini qo'shganimiz 5 ta U kvadrat S ga teng. W shtrix topadigan bo'lsak, S umumiy U umumiy kvadrat taqsim 2 ga teng. Bu degani S umumiyimiz 2 ta S ga U kvadrat taqsim 2 ga teng. Demak, U kvadrat S ga teng. Ayirmani topadigan bo'lsak, 4 ta U kvadrat S ga teng. Javobimiz 4 U kvadrat S.